Kun tartibidagi masala joylarda qog'ozda emas, amalda tizimli xalqqa prezident qarorlarini, farmonlarini yetkazib borish. Mana 4 yilda keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish bo'yicha 2000 dan ziyod qarorlar qabul qildik. Lekin joyiga yetib borish nuqtai nazardan men murojaatnomada aytgan eng katta masalalarimdan biri qabul qiluvchi mana shu quy pog'onadagi mahalliy hokimliklar, tarmoq rahbarlari shu qarorlarni bilimi bilan, ilmi bilan qabul qiladimi yo'qmi? Mana shu qarorlarning mazmun mohiyatini ayrim rahbarlar, o'rta va quy bug'un xodimlari to'liq tushunmayotgani oqibatida hozirgi tahlillarda 600 dan ortiq topshiriqlar ijrosi yakuniga yetkazilmagan. Misol uchun sog'liqni saqlash bo'yicha, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bo'yicha, oliy ta'lim, transport, suv xo'jaligi bo'yicha, davlat mulkini boshqarish sohalar bo'yicha o'zlari xabarlaring bor, vazirlarni o'zgartirishga majbur bo'ldim. Vazir o'rinbosarlari, davlat mulkni boshqarish rahbarlarini o'zgartirdik. Nimaga? Salohiyati yetmagandan. Qarorlarni eng quy ijrosigacha o'z vaqtida va tushunarli tilda yetkazib borishni ta'minlaydigan yangi tizim amalga oshirishimiz kerak. Prezident hujjatlarini eng quy bugun mas'ullarga yetkazadigan, mazmunini tushuntiradigan ularni qo'llashga ko'maklashadigan amaliyotni yo'lga qo'yishimiz kerak. Endi har bitta qarorni viloyat hokimi qo'l qo'yishdan oldin qanday o'rgatish kerak? Necha kunda, qanday sohalar bo'yicha kim borib buni o'rgatadi? O'rgatmasdan quy pog'onaga tushirish man etiladi. Quy bug'un xodimlarini sohaga oid qabul qilgan har bir yangi qaror bo'yicha o'qitadi. Agar biz mana shu o'qitmasak, o'rgatmasak 600 ta bajarmagan qarorlar 2000 tadan bu juda meni xavotirga solayapti. Hozir zamon o'zgarayapti. Zamon talabi o'zgarayapti. Har bir qabul qilgan qarorni qanday qilib amalga oshiramiz? Qanday o'qitamiz? Bizga pandemiya nimani o'rgatdi? Shartamas Toshkentga hammani chaqirib, avora qilib. Mana VKS bo'yicha o'rganyapmiz. Murojaatnomamda aytgan televideniya, radio, roznomalarda Prezident qarorlari hayotda va nazoratda rubrikasini yo'lga qo'yishlari kerak. Oddiy tilda qanday qilib bu qaror bajarilishi kerak? Bu qaror odamlarga nima manfaat olib keladi? Odamlarni qiynayotgan masala mana shu o'zi. Quy pog'onadagi rahbarlarda birinchidan dunyoqarash o'zgarish kerak. Mas'uliyati o'zgarish kerak. Mana shunda natija bo'ladi. Gap u farmonni bajarishda emas, u tarmoqda o'zgarish bo'lishi o'zi mani maqsadim. Natijadorlik nuqtai nazaridan kerak bo'lsa shu farmonga yana nima qo'shimchalar qilsak, o'sha farmon xalqqa yetib borib, ijro nuqtai nazaridan amalda natija o'zgaradi. Bizga 2021 yil bu sohada izlanish, o'rganish bo'ladi.